Samarqandda odam o'limiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Toshkent shahrida ayanchli avariyada 2 kishi halok bo'ldi. Buxoroda avtohalokat sabab bir necha kishi shifoxonada og'ir ahvolda. Afsuski, shu kabi ma'lumotlar kunlik o'qiydigan odatiy xabarlarimiz qatoriga kirib qolmoqda. Buning sababi esa turlicha. Yo'l qoidasini buzishni obro va yoki qahramonlik deb biluvchi haydovchilarning borligi bir necha 10 qadam yurib borib, piyodalar yo'lakchasidan o'tishni o'rniga yo'lning istalgan qismidan kesib o'tadigan piyodalar va hokazo. Shu kabi holatlarni kamaytirish uchun esa targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Respublika miqyosida o'tkazilayotgan barcha yo'l transport hodisalarini, ayniqsa piyodalar bilan bog'liq avariyalarni oldini olish profilaktikasi oyligi doirasida Nurota tumanida soha xodimlari tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Dastlab tumanning Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'inida joriy yilning 7-oktyabr kuni tuman hududidan o'tgan 4R55 avtomobil yo'lning 121-122 kilometrlar oralig'ida piyoda ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisasiga bag'ishlangan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Unda viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Murod Toshtemirov, tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari Sanjar Qudratov, jinoyat qidiruv bo'limi vakili Elbek Sultonov, yo'l harakati xavfsizligi guruhi katta inspektori Odil Safarovlar ishtirok etishdi. Avvalo fuqarolarga ushbu avtohalokat tafsilotlari o'qib eshitirilib, uning sabab va oqibatlari batafsil muhokama qilindi. Tuman hududida ro'y bergan holatlar tahlil qilinib, ko'ngilsizliklarning barchasi yo'l harakati qoidalariga rioya qilinmasligining oqibati ekanligi, harakat ishtirokchilari yo'llarda belgilangan tartib qoidalariga rioya qiladigan bo'lsa, hech qanday avtohalokat yuz bermasligi ta'kidlandi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiya qo'mondonligi hamkorligida o'quvchi yoshlar bilan bog'liq sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida bolalarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatib borish yuzasidan tasdiqlangan qo'shma rejaga asosan Ishon Sudur mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 42 sonli umumta'lim maktabida ota-onalar bilan uchrashuv o'tkazildi. Ularga farzandlariga bolaligidan yo'l harakati qoidalarini o'rgatib borishlari aytilib, qoidalarni bilmaydigan bolalar ishtirokida sodir bo'lgan avtoavariyalar haqida ma'lumotlar berildi. Kun manziligacha bo'lgan joy oraliqda o'quvchilar bilan bog'liq 4-5 ta hodisa bo'ldi. Uzoq masofadan 2 kilometrdan 3 kilometrdan qatnab skuter bilan kelyapti. Biz nima uchuncha befarqmiz ota-onalar? Farzandlarini nazoratsiz qoldirmasliklari, ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilarini maktabga o'zlari olib borib kelishlari, harakatlanish tartibini tushuntirishlari, voyaga yetmagan bolalarning avtomashina boshqaruviga o'tirishini taqiqlash va boshqaruvni ishonib topshirmaslik yuzasidan fikr-mulohazalar yuritildi. Shuningdek, bugun tobora ommalashgan kiberjinoyatchilik va uning turlari bo'yicha ma'lumotlar berilib, barcha ogohlik va hushyorlikka chaqirildi. Yo'nalishdagi ishlar izchillik bilan davom ettirilmoqda.